Alloh Erkabulanga qaytadigan bo'lsak, Erkabulanga ismini ham yaxshi bilmayman. Inshaalloh, Oktagon Ligada o'zbek mazasini qochiraman. Erkabulan, men Saturn, Tayson emasman, Erkabulan. Inshaalloh, O'zbekistonda достойный, порядочный jangni ko'rsataman. Kamaringni o'zingga qaytarib beraman. Menga kamar kerak emas. Menga bir tola sochim bo'lsa bo'ldi. Достойный мужик lar. Подписка ni bang'illatib qo'yinglar. Erkabulan. Erkabulaq. Mazangni qochiraman. Ey, дохуя pul beraman. Namal pul beraman. Erkabulan. Yetkazib qo'yinglar. Assalomu alaykum, достойный, порядочный мужик lar. Inshaalloh, Toshkentda Oktagon Ligada Erkabulan bilan o'ta qattiq, vahshiyona, qotillik jang bo'ladi. Urib, qaytadan kamarni yana o'zingga berib, men go'zalligim bilan dunyoni qutqargani ketaman. Layk bosib qo'yinglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, порядочные мужики, достойные мужики. Ko'pchilik zerikib qolgandir men video qo'ymaganimga. Ko'pchilik meni sochimni olaman deydi-da. Ko'pchilik дохуя odam bo'lib ketdilar, sochimni olaman deb. Ha, meni hech qachon sochimni ololmaysizlar. Chunki sochimni o'zi olinadi mana противогаз-ku, akalar, jannatim akalarim, sochimni olaman deb harakat qilib yurmanglar. O'zim ketsalaring, o'zim olib pastga qo'yibman. Достойный, порядочный мужик lar. Somsaga kelinglar Qashqadaryo somsalaridan. Assalomu alaykum. Videolarga layk bosib turinglar. Достойный мужики videolarga.